Assalomu alaykum, do'stlar. Ko'pchilik bizdan gullarimizni narxini so'rayapti. Bugun sizlar bilan YouTube'da to'liq обзор ini qilamiz. Olib keling kamerani. Araukariya archalarimiz 200 ming so'mdan donaga. Mandarinlarimiz ko'rishlar mumkin. 30 ta 40 ta mevasi bor. Bu kichkinasi bo'ladi. 150 ming so'm, olib keling. Mana bu kattalari bo'ladi, mevalari ham dona-dona, katta-katta. Bular 250 ming so'mdan. Olib keling. Bu tomonda mana 3 qavatlilari bor. Bular 500 ming so'm. Gardeniya gullarimiz 20 ta 30 ta g'unchasi bor. Ko'zingiz oldida uyingizda ochiladi do'stlar. Olib keling. Azaliya gullari variant, katta variant 150 ming so'm. Azaliya gullarimizni kichkinaroq fioletviylari 80 ming so'm. Azaliya gullarimizni qizilidan ham bor, kichkinalari mana. Pushtilari, qizillari 80 ming so'm bular. Mana do'stlar, ofis barlar uchun ko'pchilik olyapti. Karisa gulimiz 350 ming so'mdan bo'ladi. Olib keling. Mana bu yerda ikkitalik Dracenia gullarimiz bor. To'g'riligini qarang. Bular 350 ming so'm. Olib keling. Kameliya gullarimiz kichkina pushti ochiladigan kichkinalari do'stlar 50 ming so'mdan. Olib keling. Kofe daraxtimiz bo'ladi. Juda ham chiroyli. Rangiga alohida bitta layk bosib qo'yinglar. 300 ming so'm. Kofe daraxtlarimizni kattalari mana bu tomonda 3 taliklari bor. 600 ming so'mdan bular. Gardeniya gullarimiz. Bu keraton o'simligi bo'ladi. 350 ming so'mdan. Olib keling. Zamiya gullarimiz bor. Bu yashili, bu tomonda qorasidan ham bor. Bular 150 ming so'm. Olib keling kamerani. Karitsani unaqa shtamp qilingan bor do'stlar. Ko'rib turibsizlar. 500 ming so'm narxi. Gardeniyani ochilganidan bor, buni qaranglar do'stlar. Hidi juda ham boshqacha bo'ladi buni. Bilgan biladi. Olib keling. Keratonda sariq необычныйsidan bor 150 ming so'm. Dekabrist gullarimiz 55 ming so'mdan. Kameliyani kichkina ko'chatlari 35 ming so'mdan. Ayol baxti gulimiz bo'ladi. Buni qarang, rangiga alohida bitta layk bosmasalar ham bo'lmaydi. 120 ming so'mdan. Dekabrist gullarimizni kattasidan bor do'stlar. Mana kattasi. Bular 150 ming so'm. Zamiya gulimizni qora, temniysidan. Bular ham 150 ming so'm. Archalarimizni ko'rsatib qo'ying. Bambuklarimiz bor, donasi 5 ming so'mdan. Shu tomonda 10 ming so'mdan. Olib keling. Bular 50 ming so'mdan. Ayol baxti gulimizni kichkinasi 50 ming so'm. Bular ko'rsatib qo'ying 120 ming so'mdan. Olib kelavering. Olib keling. Bunisiga alohida layk bosmasalar ham bo'lmaydi. Haqiqiy необычный gul bo'ladi do'stlar. Bu kech payt shomdan keyin uxlab qoladigan gul bo'ladi. Shunday g'ujanay bo'lib oladi. Kunduzi yorug' tushishi bilan yana ochiladi do'stlar. Bularimiz 70 ming so'mdan ko'chatlari, kattaroq variantlari 320 ming so'mdan. Kattasi o'ta ham katta bo'ladi. Olib keling ko'rsatib qo'yaylik. Mana katta variantlar do'stlar. Bemalol aloqaga chiqib telefon qilasizlar. Xohlagan turdagi gullaringdan bor. Bunaqangi malenki gullarimiz ham bor do'stlar. Dekabrist gullarimiz 100% ochilganlari, bu tomonda g'unchaliklari. Bizni kuzatishda davom etinglar. Like, podpiska bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Sog' bo'linglar.